Toshkentga keluvdim, bolam. Maksim Gorkiyga. Kvartirang yoniga Maksim Gorkiydamisan, bolam? Toshkentga keldim. Ha, keldim Toshkentdan. Sog'indim. O'zimdan sal ortini, bolam sendan tortini. Urushma qo'y sog'ini. Toshkentlarga keldim bolam. Üstüng yupun mükemde, bolam seni g'amingga bir borib ko'rayin deb Toshkentlarga keldim bolam. Kechib bir yo'lakda qoldim og'riq yurakda. Senga mehram bo'lakda mendan or qilma bolam. Ko'cha sovuq halim yo'q, ichay desam choyim yo'q, boradigan joyim yo'q. Meni xohlab Toshkentga kelib ko'rmasam qanday bo'ladi bolam? Bilmiyorum, bilmiyorum.